San indamaganimga o'zingdan ketmagin. Hali buni qaytishi bor. Maktabga o'rganib olay, kuningni ko'rsatib qo'yaman. Hali buni vaqt ko'rsatadi. Qara, sanga nima oldim. Voy, rahmat. San bundan ham yaxshilariga loyiqsan. Abduazim, bugun Madina darsga kelmaydi. Iya. Madinani darsga kelish kelmasligi menga nima qizig'i bor? Iya, sizlarning niyatinglar jiddiy emasmidi? Madina bilan o'rtamizda hech qanaqa jiddiy munosabat bo'lmagan. Madinaga keladigan bo'lsak, rahmim kelganidan yordam berib yurganman. U haqida mendan qaytib so'rama. Tushundingmi? Tushundim. Namuncha bugun darsda kamchiliksizlar? Ustoz, bugun Madina darsga kelmaydi. Tushunarli. Keyingi darsga spravka bilan kelsin. Xo'p, ustoz, aytib qo'yaman. Ha, aytgancha Abduazim, kecha Sardor Baxtiyorov sumkangizdan dori topibdi. Qanaqa dori edi u? Kechagi dorimidi? Ko'rishingiz uchun korobkasi bilan olib keldim. Ustoz, mana bu dori. Bu esa retsepti. Madinani onasiga doktorlar yozib bergan ekan. Bilasiz, bizning dorixonamiz bor. O'sha dorixonadan olib kelyapman. A, demak bu qo'rqinchli dori emas. Madinani onasi uchun, to'g'rimi? Ustoz, hech qanaqa qo'rqinchli dori emas, mana nomini ham o'qisangiz bo'ladi. Agar ishonmasangiz, Madinaga o'zingiz berib qo'ying. Madinani onasi uchun dorixonadan olib chiqib kelayotgan bo'lsangiz, bu ishingiz maqtovga sazovor. O'tirishingiz mumkin. Rahmat, ustoz. Iya, sinfimizga yana yangi qiz kelibdimi? Ha, ustoz, sinfga kelganim sizga yoqmadimi? E'tiboringiz uchun maktab direktori mani tog'am bo'ladilar. Xohlagan sinfimga kirib o'qishga haqqim bor. A, yo'q, direktorimiz siz tog'angiz bo'ladilarmi? Darsdan keyin yonimga keling, yaxshilab tanishib olamiz.